Ma'lum ki, poraxo'rlik ve para alış berişte vositachilik qilish jamiyat uchun ijtimoiy xavfi yuqori ve og'ir oqibatlarga olib keluvchi jinoyatlar toifasiga kiradi. Ayrim shaxslar ishni oson bitirish, tezroq hal etish maqsadida para bilan bog'liq jinoyatga qo'l urishadi. Namanganda ham shunga o'xshash holat yuz berdi. Hozir shu haqida. Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimi joriy yil 31-mart kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyatiga murojaat qilib, unda shu yilning 23-yanvar kuni Namangan shahrida yashovchi fuqaro 153 million so'mlik tamaki mahsulotlarini noqonuniy ravishda muomalaga kiritayotgan vaqtda ushlanganligi hamda unga Jinoyat kodeksining 186.1 moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgani va hozirda mazkur jinoyat ishi bo'yicha ayblanuvchining tanishi fuqaroni qamoqdan chiqarib berish evaziga 20 ming AQSh dollari miqdorida pora taklif qilayotganligini bayon qilib, qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Xodimning murojaatiga asosan joriy yilning 6-aprel kuni Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Namangan viloyat bo'yicha boshqarmasi tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida murojaatda nomi keltirilgan shaxs xodimga 5 ming AQSh dollari miqdoridagi pullarni pora sifatida berayotgan vaqtda qo'lga olinib, tegishli tartibda protsessual hujjatlar rasmiylashtirildi.